Adasi. Bilet topdim. Ketaman. Bugun kechasi ekan. Ish bitsa, keyin birga ketardik. Dadasi, bormasam bo'lmaydi. Qudani opasi o'tib qolgan-ku, uyat bo'ladi. Qizing bor. Yusuf bor. Kuyoving o'sha yerda, nimaga uyat bo'ladi? Dadasi, 3 kunga zo'rg'a keldim, zo'rg'a. Hozir Yusufga ham, Anoraga ham, hamma bolalarga kerakman. Menchi? Menga ham keraksan. Yosh bolamisiz? Kop-katta odamsiz. Ana Elif bor. Buni ustiga nimaiki sotsangiz, hammasini mensiz hal qilishni o'rganibsiz. Umuman kerak emasman sizga. Ishonchnoma qilib qo'ydim. Bemalol xohlagan narsangizni sotib oling. Nigor, boshlamagin. Xo'p. Sotgan bo'lsam begonaga beryapmanmi? Bolalaringga hammasi. Kim ekan bu? Alo. Assalomu alaykum, Nigor abla. Va alaykum assalom. Men Elifni dugonasiman. Tinchlikmi? Tinchlik emas. To'yda otishma bo'lib ketdi. Elifni ustiga katta oyna tushib ketdi. Nima? Qanaqa oyna, qanaqa otishma? Qani bolam? Kasalxonaga Bolam qani? Qani qizim, qaysi kasalxonada? Gapira qol. Davlat kasalxonasiga. Ahvoli yaxshimi? Bilmayman, tez yordamni ketidan ketyapman. Bo'ldi. Qayerga borishi, lokatsiyasini tashlab bor, hozir boramiz. Dadasi turing. Turing dadasi. Voy xudoyim. Turing dadasi, turing. Nima bo'pti o'zi? Tinchlikmi? To'yda otishma bo'pti. Elifni ustiga oyna tushib ketibdi. Voy, bitta shu yetishmay turuvdi. Turing jon dadasi. O'zi tinch ekanmi? Tinch ekan, yuring. Yuring tezroq bora qolaylik. Bora qoling. Yuring.